Nechi puldan? Aka, Ha, 300 ming. Kelishtirib berasizmi? Aka, bo'ladigan nechi pul? Aytdim u narxini. To'g'ri kelsa oling. Man bu Gentrani ham bozorga olib chiqqanman, 2 haftadan beri sotilmasa asabga teyyapti. E uni buni qo'y, o'zingda nima gapli, bugun o'tiramizmi? Aka, qancha so'rayapsizlar? Yozib qo'yilgan aka, hamma taniysiz, o'qib oling. Nima deyotganding o'rtoq? Lekin o'tgan safargi joy menga yoqmadi o'rtoq, boshqa joyga boraylik. San ham jinnisan deb bordi. Sanga bitta gap gapirib keyin qochish kerak-da. Aka, kraskasi tozami? Aka, sizga gapiryapman. Turibdi-yu mashina, ko'rib olsangiz, namuncha ko'p savol berasiz. Bo'ldi, bo'ldi o'rtoq. Ha, lekin normalda, состояниялari zo'r mashina. Kun ham kech bo'lib qopti. Bugun nimagadir savdo past. Okajon, lekin zo'r gul tanladingiz. Kelib turing aka. Okajon, muomalangizga gap bo'lishi mumkin emas. Onamlarga olmoqchi edim, ayolimga ham qo'shib oldim. Rahmat kattakon. Sog' bo'ling okajon, xizmatlar bo'lsa shu yerdamiz. Rahmat. Bu hafta ham sotilmasdan qolib ketadi shekilli. Shu mashinani oling, maza qilib minasiz. Uydagilarning xizmatini qiladi. Bo'ldi, bo'lmasam o'sha narxga barakami? Baraka. Bugun ikkinchi mashinamni sotdim. Yaxshiligiga xizmat qilsin.